Dikkat kılınlar da, kaysi günah insanda başka nima olib keladi? Ne'matlarni yo'q qiladigan günah haddidan oshishlik. Nadomatni keltiradigan günah qotillik. Nafrat, jazoni keltiradigan günah zulm. Ayblarni ochib qo'yadigan günah aroqxo'rlik. Rizqni to'xtatib qo'yadigan günah zino. Fanoni shoshiltiradigan günah qotiyur rohim. Ölümde tezleştiradigan günah qarindosh urug'ining aloqasini uzishlik. Duoni rad qiladigan günah ota-onaga oq bo'lishlik. Yana o kishining hikmatlaridan ida udifal balao ilal bala kana minal balai afiya. Agar balo ustiga balo kelayotgan bo'lsa, bu keyingi kelayotgan balo afiyat balosi ekan. Ya'ni tugayapti degani. Uch xil odamdan hushyor bo'l. Xoyindan, zolimdan va chaqirchidan. Seni foydang uchun xiyonat qilgan kishi seni zararing uchun ham xiyonat qilib qo'yaveradi. Seni foydang uchun birovga zulm qilgan kishi seni zararing uchun ham birovga zulm qilib qo'yaveradi. Seni foydang uchun chaqimchilik qilgan odam seni zararingga ham chaqimchilik qilib qo'yaveradi. Palonchining gapini ko'tarib keldimi? Chaqimchilik qildimi? Xotirjam bo'ling, sizkini ham kimgadir. Qorni to'qligiga shukr qiluvchi inson ro'zador kabidir. Birodalar, doim ro'za tutolmaymiz, naf ro'zalar. Lekin shukr keltirib yashaylik-da. Qorni to'qligiga shukr keltirayotgan odam xuddi ro'zadorga o'xshaydi. Afiyatiga shukr qilgan kishi baloga uchragan kishi kabidir. Ya'ni balosiga sabr qilayotgan odamga qancha ajr bo'lsa, afiyatiga shukr qilayotgan insonga ham shuncha bo'ladi. Mujomalatun nasi sulusul aql. Odamlar bilan go'zal muomala qila olishlik aqlning 3dan 1 degan ekan. Odamlar bilan go'zal muomala qilishlik aqlning 3dan 1. Shuning uchun birodarlar, odamlar bilan qilayotgan muomalamizni qarab qo'ying.